Mavzudan uzoqlashmaymiz. Sirdaryoda o'tkazilgan reyd tadbirlari davomida marixuana giyohvandlik vositasini sotish, bu bilan odamlarning oilasiga fojia olib kirilishiga sababchi bo'lgan shaxs qo'lga olindi. Qonun ularning har birini jazo muddati bilan siylaydi. Lekin ulardan zahri qotilni olib turgan va umrini uning mazasiga almashgan fuqarolarchi? Farzandlari otalarining giyohvandligidan charchagan oilalarga yetkazilgan ma'naviy zararni kim to'laydi? Ogohlikka chorlovchi navbatdagi lavhani e'tiboringizga havola etamiz. Sizga tafsiloti haqida aytmoqchi bo'lganimiz navbatdagi tezkor tadbir sabab ana shunday og'ufurushlarning savdosi barbod bo'ldi. Sirdaryo viloyati ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi va Sirdaryo tuman ichki ishlar boshqarmasi jinoyat qidiruv bo'limi xodimlari bilan hamkorlikda o'tkazilgan nazorat ostida olish tezkor tadbiri davomida Toshkent viloyatida tug'ilgan SD Sirdaryo tumani Kamolot mahalla fuqarolar yig'ini hududida tezkor tadbirda xaridor sifatida qatnashayotgan M ismli shaxsga marixuana giyohvandlik moddasini 1 million so'm evaziga sotgan vaqtida ushlangan. Sudga oid kimyoviy ekspertizasining xulosasiga ko'ra, M ismli shaxsdan olingan yashil rangli o'zidan o'tkir hid tarqatuvchi o'simlik moddasi tarkibida faol giyohvand modda marixuana mavjud bo'lib, uning sof og'irligi 7.55 gram ekanligi aniqlangan. Tergovga qadar tekshiruv natijasiga ko'ra, DS ushbu marixuana giyohvandlik vositasini tanishi AO'dan 1 million so'm pul berish sharti bilan qarz evaziga olganligi aniqlangan. Shundan so'ng Toshkent viloyati Chinoz tumani markaziy mahallasi Tilla topgan ko'chasida yashovchi fuqaro AO'dan xonadoni xolislar ishtirokida ko'zdan kechirilganda yashash xonadoni tomorqasini boshida qoramol og'ati ostiga yerga ko'mib qo'yilgan 3 dona 3 litrlik hajmdagi, 1 dona 2 litrlik hajmdagi va 1 dona 1 litrlik hajmdagi shisha idishlarga joylashtirilgan quruq holatdagi marixuana giyohvandlik vositasiga o'xshash vositalar borligi aniqlanib, ashyoviy dalil sifatida olingan. Faol giyohvand modda sof og'irligi 1 kg 748 gram ekanligi aniqlangan. Hozirda mazkur holat yuzasidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 273 moddasi 2 qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Xalqimizda qilmish qidirmish degan naql bor. Bu kabi insonlar mazkur iboraning mohiyatini endi panjara ortida o'tirib anglab yetishlari mumkin bo'ladi. Buning uchun ularda hali ko'p vaqt bor. Bu kun Mag'firat Xudoyberdiyeva, Nursulton Abdurahmonov, Sirdaryo.